Oyi, 16 yosh bo'lganingizda. Mana bu uy уборка si bilan band bular. Mana. Ana. Ana. Ya, sen yurishini qara. Mana. Sanga to'yimizni 17 yilligiga, shirin farzandlar tug'ib berganing uchun, to'polonchi bo'lishsin. Hey, Yasin. Yasin, qara. Aha. Rahmat, Baxtiyor aka. Yasin. Ber, ber. Rahmat. Ay, burningga nima bo'ldi? Yasin. Voy. Voy, siz borsiz-ku, siz borsiz-ku. Ey, aha, yulish. Ah, qilgan. Ah, Yasin.